Bugun sizlar bilan birgalikda top 10 ta multiplikatsiya chiqaman. Video yoqayotgan bo'lsa, albatta like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Okay. Videoni yoqib oldik. O'yin bizga yaxshi kirmayapti, do'stlar, qotib qolyapti, lekin uzr so'rayman. O'zim beraman qotishiga. Do'stlar, sizlarga aytsam, bu judayam katta megabayt ekan. Yana kirib olibman adashib. Kirishni kutamiz, do'stlar. Kirishini kutmasak bo'lmaydi, chunki buni qaranglar, bu sizlarga chizib ko'rsataman. Mana bu bor-ku, mana okey 17 YouTube megabayt 17 megabayt, shuning uchun kattalik qilyapti. Shuning uchun borki, do'stlar, men bu yerga kirolmayapman. Sizlarga u top 10 ta modni ko'rsatmoqchiman. Faqat telefonim qotmasa. Do'stlar, telefon qotmasligi kerak. Do'stlar, bo'lmasa sizlarga boshqa joyda top 10 ta modni ko'rsataman. Do'stlar, mayli, sizlarga ko'rsatganim bo'lsin top 5 ta mod. Do'stlar, telefon qotib qolyapti. Mana sizlarga o'zi top 10 ta modim bor, do'stlar. Modim bor. Do'stlar, bo'lmasa sizlarga top 5, top 6 ta modni ko'rsataman, yo'q, 7 ta modni ko'rsataman. 7 ta mod bo'ladimi? Bo'ladi, menimcha 7 ta mod bo'lsa ham. Telefon bo'lmasa qotyapti. Shuning uchun 7 ta modni ko'rsatishga majburman. 10 ta modga telefon qotadi. Men chunki o'zim hayal qilib telefonimga 10 ta mod qo'shib yuborganman, do'stlar. O'zim ham hayronman. Yaxshi, lekin telefon yaxshi, faqat mod ko'pda telefonda. Shuning uchun qotib qolyapti, do'stlar. Mana do'stlar, mana. Do'stlar, ko'rdingizmi mana? O'zi mana yuklashni boshladi. Загрузка qilishni boshladi. Загрузка qilishni boshladi, do'stlar. Загрузка qilishni kutamiz endi. Hozir men video olyapman. Ko'rdingizmi do'stlar? O'zi hatto kirib ham ketishi mumkin. Faqat telefonim qotib qolyapti birpas. Do'stlar, hozir Minecraftga kiradi. Sizlarga keyin top 7 ta modni ko'rsataman. Do'stlar, hammaga salom. Men yilda yangi Minecraft degan kanal ochdim, do'stlar. Bu kanal yaxshi bo'lishi mumkin, lekin baribir o'zim yangi ochgan kanal o'zimga ko'proq yoqadi. Shuning uchun obuna bo'lishni unutmanglar, do'stlar. Hammaga aytib o'taman. Do'stlar, top 1 mod hozir sizlarga ko'rsataman, top 1 modni. Mana bu yerga kirasizlar. Hamma modlar o'zi joylangan bo'ladi mana, do'stlar. Hamma modlar joylangan bo'ladi. Bir minut desam hazillashaman. Do'stlar, qolgan modlar nimagadir qotib ochilmayapti mana. Birinchi ochaygan mashinamiz bu 4 ta emas, 5 ta o'zbek mashinalari, rus mashinalari. Hozir ko'rasizlar, do'stlar. Qo'limdagi ko'ryapsizlar, boyoqda. Bu borku, do'stlar, aytayman nima mashina. Bu do'stlar politsiya mashinasi. Do'stlar, hozir sizlarga mirim ham ko'rsataman mana. Ko'rasizlar do'stlar, bu politsiya mashinasi. Endi esa do'stlar, hamma yoqtirgan va kutgan avtobus modi do'stlar. Avtobus modi anchadan beri hamma so'rayotgandi avtobus modini. Mana bu avtobus ham shundan olingan. Avtobusning ovozi boshqa do'stlar. Avtobusning lekin joni ko'proq. Endi keyingi ko'rsatadigan modimiz bu taksi. Taksichilik qilaman deb shu modni ochsalar, aynan sizlar uchun bu taksi modi. Bu taksi, taksichida yuradigan mashina. Taksida yuradi do'stlar bu mashinada. Bu esa bu taksichida yuradigan mashina. Taksichida haydaydi. U do'stlar avtomat ekan, avtomat korobka emas u. Zo'r ekan, avtomat korobka emas ekan. Avtomat ekan. Avtomat korobka haydagim kelmaydi mana meni. Endi esa keyingi mashinasi, o'zim keyingi mashina, lekin men ham bilmayman. Mana. Nomi bilmayman, lekin bo'ladi. Bo'yi mendan baland. Hozir kirib olaylikchi do'stlar mana. Yaxshi mashina, bu ham avtomat ekan, avtomat korobka emas. Endi borib eng ko'rsatmoqchi bo'lgan trendda yurgan mashinamiz bu tez yordam mashinasi do'stlar. Hammalar ham bilgansanlar, bu tez yordam haydab yurgan mashina. Buniki ham do'stlar, bularning hammasi borki aytaymi nima ekan. Bularning hammasi do'stlar avtomat ekan, avtomat korobka emas do'stlar. Qotma. Do'stlar, bular hammasi avtomat ekan, avtomat korobka emas. Endi ko'rsatmoqchi bo'lgan modlarimiz, masalan, mana bu mototsikl 07. Mana skuterman 07 do'stlar. To'shni menga mos ekan mana skuter do'stlar. Lekin eng kichkina narsa bunga egar kerak. Bu do'stlar, mana egar topdim. Do'stlar, mana egar qo'yamiz. Do'stlar, egar so'ralmayapman. Do'stlar, egar qo'yib bo'lmayapti bunga. Yoki ichiga birinchi bir narsa qo'yish kerakmi ya? Yo'q, yuzasi kerak emas. Do'stlar, bu короче, bu kerak emas mototsikl. Endi o'zimiz kutgan 07 mana rossiyskiy do'stlar. Shunchalik yaxshi bilaman bu 07 ni. Chunki bu avtomat korobka. Qani, o'tar. O'tar. Mana do'stlar. Do'stlar, qaranglar do'stlar, qanday zo'r 07. Ha, do'stlar, buning joni kam ekan. Do'stlar, faqat buning joni kam ekan. Qaranglar do'stlar, bu hozir trendda yurgan 07lar do'stlar, bu eshigi ham ochilib yopiladi. Endi ko'rsatmoqchi bo'lgan mashinamiz do'stlar. Top 7 ta modni ko'rsatmoqchi do'stlar, ko'plari qo'shilmay qolibdi. Top keyingi modlarimiz mana do'stlar. Ko'rinmasa faqat do'stlar, mana olamiz. Mana birinchisi. Do'stlar, to'g'risini aytsam bu bug bo'lib qolibdi. Hazillashmayapman, mana bug. Ko'rasizlar do'stlar? Bu kerak emas narsa, to'g'risini aytsam bug bo'lib qolgan narsa. Oh, joni yomon ketdi ya lekin. Do'stlar, telefon qotmaganda hamma modlar sizlarga birdan ko'rsatardim. Telefon qotishi bo'lyapti do'stlar. Shuning uchun. Do'stlar, telefon qotishi bo'lganda qon modlarni ham ko'rsatamiz sizlarga do'stlar. Do'stlar, lekin yaxshi men totgan mangirab o'zi oddiy. O'zimga bo'ladi do'stlar. Sizlar bilan birgalikda o'zim videoni ham tugatmoqchi edim. Lekin baribir tugatishga majbur emasman. Chunki men cheksiz vaqt davomida video olaman do'stlar. Do'stlar, mana shu 07 ni minib beramiz do'stlar. Do'stlar, telefonni ozgina noqulay qotadi do'stlar. Do'stlar, mana qaranglar. Bu ham bo'ladigan mashina faqat menga uncha yoqmaydi do'stlar. Xuddi shunaqa skinda ko'ryapsizlar-ku, qanday skinim bor. Hozir tushib ko'rsataman, do'stlar. Skinimni qaranglar avval. Sizlar skinimga qaranglar. Menga bu mashina to'g'ri kelmaydi, to'g'risini aytsam. Men telefonim qotayotgani uchun shunaqa bo'lyapti. Do'stlar, sizlar bilan birgalikda videom yoqqan bo'lsa, like bosib obuna bo'lishni unutmanglar, do'stlar. Bir minut, do'stlar, hozir. Qaranglar, oxirida men bitta narsani yozib qo'yaman, chunki menda 5 ta mod ko'rsatkich yo'q. Yo'q, 7 ta mod, do'stlar, mana. Mod, 7 ta mod.